Xo'sh, aziz do'stlar, biza mehmondorchilikda Afzalbek Husanov oldilaridamiz. Afzal aka mana. Assalomu alaykum. Yonimizda esa Ziyodulla Yusupov va ajoyib mana shunday turetskiy lavashni Aniqini bir yevdim mazasi yo'q. tekin reklama hozir yeb, qilasan dedilar. Ijod boshlashdan oldin sekin taom, keyin badas kalom. Kino. TTV kino kanali ITVda ko'rsatadi. Reklamalarni zo'r qo'yar ekansiz. Fatima kino. Zakazlar noziz bo'lar ekan. Qani hozir bir o'rinda anaqa lavash reklama qildingiz, televizion reklama qildingiz. Kuni bilan anaqa qilib qo'yadi. Bor Titaniclarni anu hit kinolar bor. Ilhomni shu yerdan olar ekansizda, ya'ni fantaziyani qo'shiqlarga. O, ana boshlandi. Ana Afzalbek Husanov qayerdan qo'shiqlarga bastalash ideyalarini qayerdan oladi? Izlatganim, bo'zlatganim shu yerdan boshlangan ekanda. Izlatganim, bo'zlatganim. Biza qadrdon akamiz, do'stimiz yonlaridamiz. Xudo xolasa diydor, shirin. Eskidan ijodkorimiz ko'p hit narsalarimiz Mansurxon Sulaymonov bilan birgalikda qilingan. Tarixiy lavhalar. Ko'pchilik odamni hit qilib yuborgan, ayniqsa to'y roliklar bor-ku. Gruppalar, Endi bu reklamani zo'r qiladilar. Bekorga gapirib turaman, reklama qilib yubordilar. kimni to'yi yo'q bo'lsa mana. Kimni agar kuy qo'shiqlarni dunyoga mashhur qilgan bastalash kerak bo'lsa, mana ovozinglarni moslash kerak bo'lsa, mana Qorningiz ochgan bo'lsa mana.